90 yoshli britaniyalik buvi Pfizer BioNTech vaksinasi bilan emlangan dunyodagi birinchi inson bo'ldi. Bu Britaniyadagi aholini ommaviy emlash dasturining boshlanishini anglatadi. Margaret Keenan o'ziga bo'lgan e'zozdan mamnun ekanini aytdi. Britaniya ommaviy vaksina dasturida ustuvorlik yoshi 80 dan oshganlar va tibbiyot xodimlariga beriladi. Britaniya mas'ullariga ko'ra, bu vaksina COVID-dan 95% himoya qiladi. Insonlarni 3 hafta orasida 2 marta emlash talab qilinadi. Bu vaksinani 70 daraja sovuqda saqlash lozim. Rossiya ham o'zining Sputnik 5 vaksinasini tarqatishni boshlagan. Sputnikni hali ommaviy sinovda tekshirish talab qilinadi. Boshqa vaksinalar, xususan Moderna va Oxford AstraZeneca vaksinalari ham hali ma'qullovni kutib turibdi.